بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى هو الله الذي لا إله إلا هو الملك Haşr surasının 23. ayetinde Allah Teala aytadı. U Allah şunday zotki undan özge iloh yok bo'lgan malik podshoh bo'lgan zotdir. Va Mu'minun surasining 116. oyatida aytadi. Fata'alallohul malikul haq. Haq podshoh Alloh oliy bo'lgan zotdir. Va Fatiha surasida Maliki yawmiddin u zot hisob kunining egasidir, podshohidir deydi. Va Ali Imron surasining 26. oyatida Qulillahumma malikal mulk ayting ey Allohim mulkning egasi deb. Va yana Qamar surasining 55. oyatida aytadi. Ainda malikim muqtadir taqvodorlar qudratlik malik ya'ni podshoh huzuridadirlar. Va Mu'minun surasining 88. oyatida Qul man bi yadihi malakutu kulli shay barcha narsaning malakuti mulki kimning qo'lida ayting. Va Ali Imron surasining 189. oyatida Walillahi mulku samawati wal ard dedi. Samovat va yerning mulki Alloh uchundir. Va Isro surasining 111. oyatida Valam yakullahu sharikun fil mulk uni mulkda sherigi bo'lmagan deydi. Bugun 30 iyun 2022 yil Al Asmoil Husna silsilasidan 6. dars Alloh taoloning Al Malik Al Malik Malikul Mulk Malikul Mulk yani Val Malik isimlarini o'rganamiz va shunga tegishli bo'lgan Al Malikul Haq Malakut Lahul Mulk La sharika lahu fil mulk mana shu ma'nolar bilan tanishamiz. Hammasi mulk ismi atrofidagi ma'nolar. Demak, bular hammasi mulk degan so'zdan olinyapti ekan. Mulk nima degan o'zi? Avvalambor shunga to'xtalib o'taylik. O'zimizda ham mulk deganda odamlar tushunadi bir narsaga egalik haqqi degani. Bu endi shunday istilohda tushunib qolgan lug'atimiz. Aslida bu so'zni kelib chiqishligining lug'a arabiyada o'zagi nima o'zi? Arab tilida biror narsani yaxshilab pishitish, uni jipslashtirishlikni mulk deyiladi. Buni misoli bir odam unni yopishtirib qattiq tarrang xamir qorsa malakatul ajin xamirni mulk qildim deydi. Birgani uni qattiq qilib qordim, jips qildim degani unlar degani. Endi modam mana shu mulk so'zi biror narsani jipslashtirib qattiq holatga olib kelish, tarqoqligidan keyin jamlash degan ma'noni berar ekan. Ana shunda tushunamiz, nima uchun podshohlarni malik deyiladi? Sabab ular butun xalqni tarqoqligini jamlab turadi. Xuddiki mana un donalarini tarqoqligini xamir qanday jamlaydi mushlangan paytda. Podshoh ana shunday xalqni tarqoqligini jamlab turgani uchun uni malik deyiladi. Endi buni tushunar ekanmiz, maloikalarni nima uchun maloika deyilishini tushunamiz. U ham mana shu malaka so'zidan olingan maloika degani ham. Sabab ular ham ana shunaqa borliqdagi barcha mavjudotlarni boshqaruvini jipslashtirib bog'lab turadi. Oddiy yadroviy zarralardan tortib katta-katta galaktikalargacha,
butun borlig'i ustidagi arshgacha maloikalar ularni ko'tarib, boshqarib, Allohning izni bilan tasarruf, ya'ni faoliyat olib borib turishadi. Ana shuning uchun ularni ham maloikalar deyiladi. Endi Allohning podshohligi, malik ekanligini ham mana shunga qarab tushunamiz. Oxir-oqibat bu dunyodagi boshqaruvchilar, keyin bizni ko'zimizga ko'rinmayotgan maloikalar boshqaruvi, hammasini boshqaruvchilarning orqasida turgan va ularga egalik qilayotgan zot bor degani. U kim? U al-Malik, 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 Malikul Mulk, al-Malikul Haq bo'lgan, biyadihil mulk, biyadihi malakutu kulli shay bo'lgan Allohu. Bu yerda demak bir qancha ismlarni zikr qilyapmiz hozir. Ularning ba'zilari Allohning ismi ekaniga ulamolar ittifoq qilgan, ba'zilarida ixtilof bor. Lekin Qur'on sunnatda kelgani uchun ismmi u, Allohning sifatimi biz shuni keltiraveryapmiz. Chunki bu ham o'zi ijtihodiy masala. Bir ismni Allohning ismi deyish yoki uning sifati deyish. Buni muqaddimada o'tgandik. Shulardan birinchisi Al-Malik. Buni hammamiz bilamiz, Fotiha surasida kelgan. Buni Ibn Hajar rahimahulloh Allohning ismi desalar va yana ba'zi ulamolar Allohning ismi emas bu deydi. Masalan Ibn Hazm Allohning sifati bu deydi. Chunki Malik deb kelmagan faqat Malik yawmiddin deb qiyomat kuniga qo'shilib kelyapti. Qo'shilib kelgan narsalar ism bo'lmaydi, shunchaki sifat deydi. Buni ortidan endi u narsa yo'q ekan degani chiqmaydi. Alloh taologa Malik sifati baribir sobit bo'laveradi buni. Faqat ism tarzida aytilmaydi demoqchi Ibn Hazm. Ammo Ibn Hajar rahimahulloh esa aytiladi deganlar. Bu Qur'onda bir o'rinda keldi mana shu. Fotiha surasida Malik yawmiddin deganda keldi. Hisob kunining egasi degani ya'ni. Ammo Malik ismi u Juma surasida 1-oyat, Hashr surasi 23-chi, Al-Mu'minun surasi 116-oyat, Toha surasi 114-oyatlarda keldi. Demak, bu Al-Malik ismi Allohning ismi, uni hamma ittifoq qilgan. Chunki aynan o'sha Allohning ismlari haqida gapirilgan Hashr surasining 23-oyatida ham Huval Malik deb ochiq Allohning ismi tarzida aytib turilibdi. Bunda hech qanday ixtilof yo'q. Uchinchisi Malikul Mulk ismi dedik. Buni ham Bayhaqiy Sanoani rahimahullohlar Allohning ismi deydi. Ba'zi ulamolar sifati deydi. Bu hozir tafsilot bizga muhim emas, muhimi Alloh taologa shu ma'no isbot qilinadi. Malikul Mulk Ali Imron surasida keldi. U ham bir marta kelgan. 26-oyatida. Mulkning egasi degan ya'ni. Keyingisi Malik ismi. Bu ham bir marta keldi Qur'onda. Qamar surasining 55-oyatida. Buni ham aksar ulamolar Allohning ismi deb zikr qilishadi. Malik u o'ta qudratli podshoh degan. Endi mana bu ismlarni asosan 4 ta ekan qarasak, Malik, Malik, Malikul Mulk, Malik. Qolganlari esa shularga tabiiy ma'nolar, masalan Al-Malikul Haq, Haq Malik degani yoki Mulkus Samawati wal Ars Allohniki deyiladi. Bu ham shu Malik ismiga tabiiy ma'no. Biyadihi malakutu kulli shay, barcha narsaning malakuti uning qo'lida deydi. Bu ham shu Mulk ismiga tabiiy ma'no. Walam yakun lahu sharikun fil mulk. Mulkda unga hech kim sherik emas degani ham, qolganlari ham hammasi bu shu mulkka tabiiy ma'nolar. Xulosa qilganda shu 4 ta ism chiqyapti. Yana takrorlaymiz. Al-Malik, Al-Malik, Malikul Mulk wal Malik. Endi bularning farqi nima? Bir-biriga o'xshash, lekin albatta farqi bor. Alloh bitta narsani to'liq qilib gapirmaydi, agar o'rtasida farq bo'lmasa. Al-Malik bilan Al-Malikni farqiga to'xtalamiz birinchi. Al-Malik egalik qiluvchi degani. Buni o'zida lug'aviy ma'nosini avval tushunib olaylik, keyin Alloh taologa nisbatan ishlatilishini tushunamiz shunda. Masalan, sizni nomingizda uyingiz, moshinangiz, bunga o'xshagan narsalar, siz o'sha narsalarga maliksiz, ya'ni egasiz. Al-Malik esa u nima degani? U garchi ega bo'lmasa ham boshqaruvchi degani. Masalan, podshohlarni malik deyiladi. Podshoh butun yurtni boshqaruvchisi, lekin butun yurtni egasi emas u. Endi shundan bilamizki, har qanday malik malik bo'lavermaydi.
Ya'ni har qanday mulk egasi malik degani. Uki, ya'ni narsaning egalik huquqi bor shaxs. U malik bo'lavermaydi, ya'ni qirol bo'lavermaydi, boshqaruvchi. Menimcha mana shunda farq sezilyapti. Malik egalik qiluvchi, malik boshqaruvchi degani. Xuddi shunday aksi ham. Har qanday malik malik bo'lavermaydi. Ya'ni qancha podshohlar borki, asli o'zini bir tini yo'q. Davlat boshqaruvchisi bo'lib olgan, odamlarning molini nohaqdan egallab olgan. Malik, lekin asli malik, ya'ni nimagadir egalik qilish huquqi yo'q uni. Malikligidan foydalanib malik bo'lgan. Ya'ni boshqaruvchiligidan foydalanib davlatni egasi bo'lgan. Xohlagan narsani o'z mulkidagi qiladi. Endi shundan tushunyapmizki, bu ikki ismni ham asl lug'atda malik bilan malik deyam ya'ni. Bir tomondan kamtik joyi bor ekanda, Alloh taolo nima uchun endi ikkalasini ham bu ismlarni o'ziga nisbat berdi-da, ikki xil ko'rinishda o'ziga nisbat beryapti. Ya'ni odamzotda aytilganda xayolga keladigan nuqson Alloh taologa bu ismlar nisbat berilganda xayolga kelmasligini tushuntirish uchun. Aytdik-ku, odamzotga al-malik desa, ha, o'ziniki malik bo'lgan bilan bu boshqaruvchi emas degan xayol keladi. Ana shu xayol Alloh taologa kelmasligi uchun al-malik ismidan davomidan al-malik ismi zikr qilinyapti. Yoki aytdik, mana qancha maliklar bor, boshqaruvchilar, lekin o'zini qo'lida hech vaqo yo'q. Ana o'shanday ma'no chiqmasligi uchun Alloh taoloning haqqida malikka qo'shilib malik deyiladi. Shuni bilaylikki, asli Alloh taologa ishlatilganda shu malik ham malik ham ikkalasi ham nuqsonsiz ma'no beraveradi, lekin odamzotga ishlatilganda nuqsonlik ma'no beradi. Odamzotga ishlatilgandagi nuqsonlik ma'no xayolga kelmasligi uchun Allohga ishlatilganda mana bu ikki ismni ham bir-birini to'ldiruvchi qilib zikr qilgan. Biz Asmaul Husna muqaddimasida aytdik, ismlar mukammil va muaddil bo'ladi. Ba'zi ismlar ba'zisini to'ldiruvchi bo'lib keladi, ba'zi ismlar ba'zisini to'g'rilovchi bo'lib keladi. Demak, hozir mana Malik ismi Malik ismini to'ldiruvchisi bo'lib kelgan. Ya'ni Alloh butun borliqni egasi, mana bu Malik degani. Va butun borliqni hokimi, boshqaruvchisi, podshohi, mana bu Al-Malik degani. Va endi Malikul Mulk nimaligini tushunamiz shundan. U nima ekan? Ana shu ikki ismni jamlangan ko'rinishi ekan u. Tushunmaydigan odam bo'lsa, tushunadigan qilib aytib qo'yilganda, o'zimizda ko'rga hassa qilib degandek, Malik ham Malik ham Alloh ekanini tushuntirish uchun Malikul Mulk mulkning egasi u, ya'ni boshqaruvchilarning egasi u degan ma'noni beradi. Endi bular arab tilidagi istilohlar bo'lgani uchun arab tilini yaxshi bilgan odam buni tushunishi osonroq, bilmagan odamlar esa sodda qilib aytganda mana shu ma'noni yodda tutish kerak. Nima u? Egalik qiluvchi va boshqaruvchi degani. Malik va malikdan maqsad mana shu. Malikul mulk bo'lsa o'sha hamma boshqaruvchilarni yoki egalik qiluvchilarning boshlig'i, boshqaruvchisi degani. Xo'p, endi 4-chisi qoldi. Malik u nima ma'noni bildiradi? Arab tilida bir qoida bor. Az-ziyada fil mabna az-ziyada fil ma'na. So'zlarda ohangida qo'shimcha harf kirishi ma'noga qo'shimcha ma'no kirishi demak. Hozir e'tibor bering. Malik so'ziga nima qo'shimcha harf kirdi? Mim, lo va kof o'rtasiga yo kirdi. Malik. Ana shunday bo'lib, qaysiki so'zda qo'shimcha harf qo'shilsa, bu arab tilida yurtda qo'shimcha ma'no bor degani. Demak, malik degani eng qudratli va eng boshqaruvchi hokim, hukmron, podshoh degani. Shuning uchun ham ana shu malik oyati qayerda keldi? Qomar surasida. E'tibor bersak, davomida inda malik degach muqtadir deydi. Qudratli malikning huzurida taqvodorlar deb gapiradi. Ana bunda o'sha malikka qudratli degan ismni qo'shib keltiryapti. Bu ikkalasi bir-biriga bog'liq demak. Ya'ni o'ta qudratli podshoh degani. Endi yana bir farq. Alloh Qur'onda ba'zan biyadihil mulk desa, mulk uning qo'lida. Ba'zan biyadihi malakut deydi. Uning qo'lida malakut.
Mülk bilen melekutnin nima farkı var? İkilasiyem şu, melek, yani degan sözden, ige degan, podshoh degan sözden olmayabdi bularam. Lekin albatta farkı var. Kur'an'da karasik, melekut ismi ko'pincha g'aybiy holatlar va insonga maxfiy qolayotgan nuqtalarni egasi ekanligi haqida Allohni so'z boradi, ana shunda malakut so'zi ishlatiladi. Ya'ni masalan Allohning mulklari ikkiga bo'linadi-ku. Hammaga oshkor mulklar bor. Ko'rib turibmiz buni. Hammaga oshkor yerdagi tog', tosh, daraxt, daryolar bu Allohning mulki hammasi. Endi Allohning bir mana mulki bor. Ko'pchilik uni ko'rmaydi, e'tibor qilmaydi, illoki tadabbur, tafakkur bilangina topadi aqlini ishlatadi. U ko'p odamdan g'oyib. Ana o'shanda ko'pincha malakut ismi zikr qilinadi. Masalan, Alloh taolo Ibrohim alayhisalom haqida An'om surasida kazalika nuri Ibrohim malakuti samovati val ard. Ana shunday qilib Ibrohimga biz samovat va yerning malakutlarini ko'rsatardik deydi. Bu nima degani ekan? Ya'ni hamma g'ofil bo'lib yurgan Allohning mulklarini unga ko'rsatardik. U kishi tafakkur bilan, tadabbur bilan shuni qarab Allohning mulki ekanligini tushunardilar. Va shuningdek, A'rof surasida Alloh aytadi: "Avalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard?" Axir ular samovat va yerning malakutiga nazar solmaydilarmi deydi. Demek qaramay yuribdi-da e'tiborsizlik qilib ana. Ana shu e'tibor qilinish kerak bo'lgan o'rinda malakut ishlatilmaydi, e'tibor qiling. Oddiy hamma yoqda ko'rinib bilinib turgan mulklarda ko'pincha mulk ishlatiladi. Yanada xulosa qilib aytsak, oldimizda hozir bo'lib turgan, biz ko'rib turgan Allohning mulklariga mulk deyiladi. Ko'pincha biz e'tibor qilmagan, tafakkur qilib, tadabbur qilishimiz kerak bo'lgan Allohning mulklariga bizdan g'oyibda bo'lgan Allohning saltanatiga malakut deyiladi. Bu ham ko'pincha, ya'ni har doim shunday degan emas. Ba'zan bunga teskari o'rinlar ham chiqishi mumkin, lekin g'olibiy iste'mol shunaqa. Demak, mana shundan to'rtta ismni farqini tushundik. Malik, Malik, Malikul Mulk va Al-Malik ismlarini va xuddi shunday malakut bilan malikni, mulkni ham farqini tushundik. Endi yana ikki narsa qoldi. Yuqorida mavzu avvalda 8 ta oyat keltirdik-ku, shundan 6 tasini hozir tushuntirdik, 2 tasi qoldi endi. Alloh o'zini Al-Malikul Haq deydi va unga mulkda hech kim shirik emas. Lam yakun lahu sharikun fil mulk deydi. Va lahul mulk, mulk faqatgina uniki deydi. Buni qanday tushunamiz? Axir odamlar ham molikku, odamlarda ham mulk bor, ya'ni egalik huquqi va odamlarda ham maliklik, ya'ni boshqaruv huquqi bor. Qanday qilib buni tushunamiz? Alloh taolo mulk faqat uniki, uni sherigi yo'q, haq molik Alloh degan bilan buni farqini qanday jamlaymiz ya'ni? Buni jamlashlikda uslubi shuki, shu Allohdan boshqa har qanaqangi malik yoki maliklarni qarasangiz, ya'ni boshqaruvchi va egalik qiluvchilardan hammasi Allohni malik va malikligini ichida qilib yuribdi shu ishini. Undan tashqariga chiqib ketib bo'lmas. Demak, ana shundan bilasizki, asl mulk kimniki ekan? Allohniki. Ana shundan lam yakun lahu sharikun fil mulk deyilishlik haqlimikan? Uni mulkda sherigi yo'q. Hammasi kelib ketadigan odamlar bular, mahluqlar. Allohga qoladi oxirida. Va u tirik bo'lganda ham o'sha mahluqlar Allohning mulki ichidan chiqib ketib tashqarida bir moliklik yoki maliklik qilmaydi. Lahul mulkmikan, mulk faqatgina uniki ekan. Ana shunda endi Al-Malikul Haq deganining ma'nosini tushunasiz. Haqiqatda qaraganda asl o'zi haqiqiy molik Alloh ekan. Odamlarga esa mustaxlafin deyiladi. Dunyoda Alloh uni vaqtincha molik qilib qo'ygan degan. Buni tushunish uchun bir misol aytamiz, qarang. Bir fontandan suv otilib yotibdi. Tasavvur qiling shu voqeani. Nima uchun shu fontandagi suv tugab qolmaydi? Chunki undan tashqariga chiqqan suv yana shuning ichiga qaytib tushaveradi. Aylanaveradi. Allohning mulki va bandalarning mulki mana shu misol bilan tushunarli bo'ladi. Bandalarning mulkini tasavvur qiling, shu otilayotgan
fontandagi suv. Lekin qayerga tushadi o'sha fontandagi suv otilib baribir? Tashqariga chiqib ketadimi? Yo'q, yana qaytib ichiga tushadi. Bandalarni Allohning saltanatidagi mulk, malik yoki malikligi ana shunaqa. Allohning malik va malikligini ichida aylanaveradi. Hech undan tashqariga chiqib mustaqil bo'lib ketmaydi. Endi shuning uchun ham qarang. Alloh Qur'onda mulk o'zinikligi haqida, o'zini haq molikligi haqida gapirar ekan, davomidan arshni zikr qiladi. Buni mavzu avvalda o'qidik. Alloh taolo aytadi: "Fata'ala Allohul Malikul Haq, la ilaha illa huwa robbul arshil karim." Haq malik bo'lgan Alloh oliy bo'ldi, undan o'ziga haq ma'bud yo'q, u Karim arshning Robbisidir dedi. Savol: Alloh o'zining haq molikligini gapirishida arshni egasi ekanligini gapirishini sababi nimada? Chunki mahluqotlarda eng oxirgisi nima? Tepadagi arsh. U ham Allohning mulkimi? U ham Allohning mulki. Endi arshki butun mahluqotlarni qamrab turgan mahluq Allohning mulki ekan, uni ostidagi boshqa mahluqotlar batariqala Allohning mulki bo'ladi. Shundan chiqadiki, haq malik arshni egasi ekan. Uki butun mahluqotlarning egasi bo'lib turgan arshni. Buni tushunish uchun bir misol aytamiz. Bir do'konga borib, narsa xarid qilmoqchisiz. Shunda do'kon egasi o'zi pul yetami desa, o'sha odamga qudratingizni ko'rsatib qo'yish uchun do'koning bilan sotib olaman qo'shib deysiz. Nafaqat tovarni, balki do'koning bilan qancha turadi olaman deysiz. Endi ana shunda siz go'yoki ko'rsatyapsizki, nafaqat seni mahsuloting, mahsulotingni qamrab turgan do'koning ham meniki kerak bo'lsa, demoqchi bo'lasiz ya'ni. Vallohil masalul a'la, Alloh nima uchun o'zini haq malikligini bizga aytayotganda arshning egasligini aytayapti? Chunki seni yering, osmoning, u galaktikalaring, u narsalarni qo'y, shularni hammasini ichiga olib turgan arshing ham, arsh ham deyapti meniki deyapti. Hozir misolda aytganimizdek, mahsulotingni qo'y, do'koning ham o'z meniki degan. Ana shuning uchun hadis qudsiyda Alloh azza jalla aytadi: "Mulk uni mulkligidan hech qachon chiqib ketmasligini tushuntirib, law anna awwalakum va akhirakum va insakum va jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fa سألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك في ملكي شيئا. Agar sizlarning avvalginglar va oxirginglar, insinglar va jinninglar hamma bir tepalikda turib mendan so'rashsa, hammasiga so'raganini bersam ham meni mulkimdan biror narsa kamaytirmaydi deydi. Yuqorida aytganimizdek, hammasi shu Allohning mulki ichida aylanaveradi. Ana shu narsani fanda energiyaning aylanish qonuni deyishadi. Fizikada. Bu nima degani? Borliqda har qanday narsa yo'q bo'lib ketmaydi. U nimadandir nimaga aylanaveradi. Chunki Allohning mulki yo'qolmaydi. Alloh haq molik, u mulk bo'lishdan avvalan molik, mulk uni ko'q bo'lib qoladi, tabiiy oxirigacha Allohning mulki bo'lib qoladi. Shuning uchun ham qiyomatda Alloh azza jalla limanil mulkul yawm deydi, qarang. Bugun kimniki endi mana mulk? Keyin o'ziga o'z javob berib, Lillahil Wahidil Qahhar, yolg'iz Qahhar Allohniki deydi. Ya'ni aylanib energiya kimga qoldi oxiri? Uni yaratganga qoldi. Hech yuqorib bir joyga ketib qolmadi Allohda izindan chiqib, ya'ni. Xulosa qilib aytganda, Alloh narsalarni yaratishi uni mulkida nimanidir ziyoda qilib qo'ymaydi va narsalarni yo'q qilishi uni mulkida nimanidir kamaytirib qo'ymaydi. Moddalar moddalarga aylanib yuraveradi, xolos Allohning mulki ichida, ya'ni. Endi mana shu bilan mavzu avvalda o'qigan oyatlarimizdagi hamma so'zlarni mulkka dalolat qiladigan so'zlarning farqini menimcha qisqacha tushundik. Faqat bir narsa qoldi. Allohning shu ikki ismi Al-Malik va Al-Malik ismlaridan qaysi biri afzalroq, garchi ikkalasi ham fazilatlik bo'lsa-da. Ba'zi ulamolar aytadiki, Al-Malik ismi afzalroq deydi. Sababi unda qo'shimcha harf bor, yuqorida aytganimizdek alif turibdi mana o'rtada. Qo'shimcha harf qo'shimcha ma'noga dalolat qiladi-da, demak o'sha Al-Malik afzal bo'lish kerak. Shuning uchun ham Fotiha surasida mashhur qiroat Maliki yawmid deydi. Endi ba'zilar aytadiki, ikkinchi qiroat ham bor-ku axir. Haqiqatan Fotiha surasida Maliki yawmid deb o'qish ham bor. Va
Malik ismi aslında afzalroq Al-Malik ismidan deydi. Çünkü Malik ismida egalikka qo'shimcha boshqaruvchi degan ma'no ham bor dedik-ku. Hokim, ya'ni podshoh degan ma'no. Masalan, tasavvur qiling. Bir davlatda bir odam bor, egalik qilish huquqi katta, ya'ni millioner, puldor, hamma yoqdan hamma narsalarni sotib tashlagan. Bu Malik deyiladi. Bir odam bor, u garchi shunday hamma yoqdan hamma narsani sotib tashlamagan bo'lsa-da, lekin davlatni boshliq, prezident yoki boshqaruvchi o'sha. Bu Malik deyiladi. Qaysi biri o'shani afzalroq? Qancha anov Malik puli ko'p bo'lsa ham, lekin baribir Malikdek bo'la olmaydi, to'g'rimi? Prezidentdek, ya'ni qirol yoki podshohdek. Shundan ba'zi olib aytadiki, shuning uchun ham Al-Malik ismi afzal bo'lishi kerak, Al-Malik ismidan deydi. Ammo ba'zi ulamolar bunga e'tiroz bildirib, bu bandalarda deydi. Ammo Alloh haqida esa aksincha bo'ladi. Al-Malik ismi Al-Malik ismidan afzalroq deydi. Buni oxir-oqibat katta bir natijasi chiqmaydi ortidan. Shunchaki Allohning qaysi ismi endi kuchliroq ma'noga ega, uni ajratishlik bu hech qanday ehtiyoj yo'q unga. Endi yana bir savol. Nima uchun Allohning o'sha Malik ismi mashhur qilinadi? Qiyomatga xoslanib keldi Malik yawmiddin, hisob kunining egasi u deb. Aslida hisob kunidan avval ham hamma narsaning egasi Alloh ekan-ku. Buning sababi chunki hisob kunida meniki deyuvchilar bo'lmaydi hech qachon. Bugun meniki deyuvchilar bor. Malikligida ham, malikligida ham da'vo qiluvchilar bor. Ammo qiyomatda ikkalasini ham da'vo qiluvchilar bo'lmaydi. Shuning uchun ham Alloh uni shu qiyomatda o'zini shu ismi bilan zikr qildi. Maliki yawmiddin yoki maliki yawmiddin. İkkala ismini ham da'vo qiluvchisi bo'lmaydi u kunda degan. Mana shuni aytdik. Limanil mulkul yawm Alloh gapiradi qiyomatda. Va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar يَقْبِضُ اللَّهُ الْأَرْضَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَدْوِي السَّمَاءَ بِيَمِينِهِ ثُمَّ يَقُولُ أَنَا الْمَلِكُ أَيْنَ مُلُوكُ الْأَرْضِ قيامت كندا الله يرنى قبض قلب سماهنا قول بلن يغشترب سونغرا ايتادي كي من ملك من قنا يرنى ملوكلار ديد هم مسيح قلب كتب اند بو اسملارنى قيس بر بندگه اشلاتنش جايز و قيس نا جايز بندگه الملك والمالك اسملار دنيا ده o'ziga yarasha darajada ishlatilishligi joiz. Buni Alloh o'zi Qur'onda ishlatgan. Masalan, Baqara surasida innalloha qad ba'asa lakum Toluta malika. Alloh sizlarga Tolutni malik qilib jo'natdi deydi. 246-oyatda. Moida surasida Bani Isroilga ja'alakum mulukan sizlarni mulk qilib qo'ydi. Bu ham malik so'zining ko'pligi mulk degani. Xuddi shunday Naml surasida 34-oyatda Sulaymon alayhissalom va Bilqis qissasida innal muluk deb gapirgan bu ham shu malik so'zining ko'pligi. Yusuf alayhissalom qissasida qayta-qayta qolal malik malik aytdi deb keladi Yusuf alayhissalomning zamonidagi Misr podshohini. Mana bu dalilki malik va malik ismlari bandaga ishlatilishi joiz. Malik bilan malikul mulk esa bular bandaga ishlatilishi nojoiz. Allohga xos ismlar bilan. Chunki haqiqiy eng qudratlik malik degani dedik-ku, malik degani ya'ni. Va malikul mulk degani ham xuddi shunaqa. Hamma podshohlarning podshohi, mulkdorlarning mulkdori degani. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, inna ahna'a ismin indalloh rajulun tasamma malikul amlak. Alloh huzurida eng jirkanch, xunuk ism o'zicha o'zini malikul amlak deb olgan kishi deganlar. Ya'ni ana shu malikul mulk degandek Allohga o'zini tenglashtirib olgan. La malika illalloh, unaqangi malik faqat Alloh deganlar. Imom Muslimda kelgan hadis. Chunki bu Allohga o'zini tenglashtirib, agar arshdan tashqarida bitta mulkdorman men, arshdan tashqaridagi bir boshqaruvchi men degandek ma'no chiqib qoladi undan. Shuning uchun faqat Allohga ishlatiladi. Shunga o'xshash o'zimizda ham shahanshoh, olam panoh degan gaplar ham aytilmasligi kerak. Chunki bular hammasi Alloh taologa xos ismlar. Shahan shoh degani shohlarning shohi, olam panoh degani butun olamga panoh berib turgan zot degani bu Alloh. Endi ikkinchi bo'limga o'tamiz. Bu ism ummaganda Allohning Malik ismi haqida va Malik ismi haqida gapiryapmiz. Shuni borlig'ida ta'siri nima edi? Ma'nosini tushundingizmi?
Va biz nimalarni tushunishimiz kerak u Allohning bu ismidan? Bunda bir qoidani bilishimiz kerak. Dunyoda podshohlarga malik ekanligida nima narsa ularga fazilat bo'lsa, Allohga batariqola ana shuni isbot qilinishi kerak. Alloh haqida u ham fazilat. Nima narsa dunyo podshohlarida ishlatilishligi nuqson bo'lsa, yoki ularda yo'qligi ayb bo'lsa, Alloh taolada ham bu narsa ishlatilmasligi kerak va uni bo'lishi Alloh taolaga ham batariqola ayb bo'ladi. Aksar narsalarda hammasida emas bu ham. Buni hozir misollar bilan tushunamiz. Shulardan birinchisi dunyo podshohi bo'lib bir inson. Lekin taxti bo'lmasligi mumkinmi? Aslida taxt shu podshohlikni ramziga aylanib qo'ygan. Demak, ana shunga o'xshab vallohi masalul a'la deyiladi. Alloh taoloning ham batareya qolish uchun taxt bo'lishi kerak ekan. Uning malik ismi mana shu taxtini taqozo qiladi. Allohning taxti bormi? Bor, butun borliqni ustiga o'rnatilgan taxt. U nima? Arsh. Shuning uchun nima aytdik mana Alloh o'zining mulki haqida gapirar ekan, Mu'minun surasining 116-oyatida. Arsh haqida gapiradi. Vallohi Alloh taolay aytadiki, "Fa ta'ala Allohul malikul haqq", mana mulk haqida gapiryapti. Alloh haq molik, keyin nima? Robbul arshil karim deydi. Chunki malik bo'lgandan keyin taxt bo'lish kerak edi. Ikkinchidan, dunyo podshohlarini bilamiz. Ular podshoh bo'lishgandan odamlar ularga maqtovlar aytadi. Shahanshoh, muhtaram, yuqoridagimizdek, olam panoh deydi. Va u nima desa hammasini to'g'ri deyishadi odamlar uning gapini. Aslida u unga haqli emas bunaqangi darajada maqtovlarga. Endi valillahil masallu ala. Modam Alloh al-malikul haqmi, butun maqtov, hamd va sanolar Allohga aytilishi kerak. Shuning uchun ham e'tibor bersak Qur'onda Allohning mulki haqida gapirilar ekan, unga hamd aytish haqida gapiriladi. Qur'onda ham, sunnatda ham. Misol. Alloh taolo aytadi, Tag'obun surasining 1-oyatida. Lahul mulk va lahul hamd deydi. Mulk uniki, hamd sano ham uniki deydi. Nima uchun birga kelar ekan? Chunki dunyo podshohlariga qanday hamd va sanolar aytasizlar? Aslida uni Allohga aytishlar kerak. Podshohlik uchun hamd va sanoga aytilishiga eng haqli bo'lgan zot Alloh degan. Xuddi shunga o'xshab mana sunnatda ham keladi. Hammamiz bilgan zikrlarda la ilaha illalloh vahdahu la sharika la lahul mulk va lahul hamd deymiz davomida. Mulk uniki, hamd uniki deb zikr qilamiz. Uchinchidan dunyo podshohlari siyosatga aralashmaydigan podshoh bo'lishi mumkinmi? Tasavvur qiling, shunday bir malik bor, lekin siyosatga aralashmaydi. Kulgili gap tuyuladi, to'g'rimi? Qanday qilib malik siyosatga aralashmaydi? Malik podshoh o'z siyosatda odami bo'ladi-da. Eng asosiysi bosh roldagi siyosatchi bo'ladi u, to'g'rimi? Endi vallohi masal ala deyiladi. Qanday qilib bir odam Allohni al-malik ismiga iymon keltirganman deydi-da, keyin Allohning kalomi siyosatga aralashmasin deydi? Podshoh bo'lib turib siyosatga aralashmaydigan bo'lami? Vallohi masal ala, Alloh taolo ham shuning uchun malik bo'lgandan keyin uni gapi, hukmi siyosat bo'lish kerak. Uni aralashtirma deyish Allohni al-malik ismiga kofir bo'lish bu. Yo'q uni qismi deyish. Ko'rasizmi, asmo sifatni o'rganishlikni foydasi nimada? Odamlar kimga iymon keltirib yurganini tushunadi. Va kimga iymon keltirdim deb o'ylab, o'zi aslida uni boshqa bir ismlarga iymon keltirmay yurganini tushunadi. Allohga iymon keltirdim deb, lekin uni gapni siyosatga aralashmasin degan odam Allohga iymon keltiraman, lekin uni malikligiga iymon keltirmayman degan bo'lib qoladi. 4-chidan dunyo podshohlariga itoat qilmagan mujrim, ya'ni jinoyatchi deyiladi, to'g'rimi? Va jazoga tortiladi. Endi vallohi masalul a'la. Alloh taologa itoat qilmagan odam ham mujrim deyiladi. Shuning uchun ham Qur'onda o'tyapmiz. Yuzlab oyatlarda hammasida Alloh taolo o'ziga itoat qilmaganlarni mujrim deb gapiradi. Jinoyatchilar deydi uni. Dunyo podshohlariga behurmatlik qilgan odam jinoiy javobgarlikka tortiladimi? Yoki ma'muriy javobgarlikka nima bo'lganda ham javobgarlikka? Ana shunga o'xshab haqiqiy podshoh Allohga behurmatlik qilgan, istihzo qilgan, uni oyatlarini, rasulini, ahkomlarini masxara qilgan odamlar ham javobgarlikka tortilishi kerak. Alloh malik chunki. Prezidentlarni karikatura qilsa, bu jinoyatda, u malikligi uchun karikatura qilish mumkin emas-da,
Alloh taoloni uni oyatlarini, rasulini karikatura qilish, mazhara qilish mumkin bo'ladimi? Al-Malikul Haq Allohku. Matalaqa aloq mumkin bo'lmaydi. 5-dan har qanday malikni dunyoda unga itoat qiladigan, uning uchun jonini beradigan armiyasi bo'ladi, to'g'rimi? U muhtojligidan o'shanaqangi armiyaga. Lekin Alloh garchi muhtoj bo'lmasa-da, lekin Allohning malikligi ham Alloh taoloning armiyasi bo'lishligini taqozo qiladi. Ana shu haqida Qur'onda ko'pincha shuning uchun ham junudulloh yoki junudus samovati val ard Allohniki. Alloh jundiylar tushirdi, ya'ni armiya, askar degan mana shu jund degan. Ana shunaqa oyatlar keladi. Masalan, Fath surasining 7-chi oyatida Valillahi junudus samovati val ard. Butun samovat va yerning junud armiyasi Allohniki ya'ni. Va xuddi shunga o'xshash bandalar ichidan Allohning askarlari, mujohidlari bo'lishligi kerakligini taqozo qiladi. Nima uchun har qanday malikni dunyoda armiyasi bo'lishi kerakda, Allohning armiyasi mujohidlar bo'lsa terroristlik deyiladi. Bu Allohning al-Malik ismiga iymon keltirmaslik. 6-dan dunyo maliklariga itoat qilgan odam malik unga mukofot beradi. İtaat qilmaganlarga esa jazo berib qamoqqa tiqadi, to'g'rimi? Endi haqiqiy malik Alloh ham unga itoat qilganlarni jannatga kiritadi. Unga itoat qilmaganlarni do'zaxga tiqishligi, qamoqiga kiritishligi haqqi bormikan? Ana shundan nima uchun Alloh do'zaxni yaratgan degan savolga javob chiqadi. Nima uchun podshohlar qamoqxona quradi? Chunki itoat qilmaganlarni jazolash kerak. Ana shunga o'xshab vallohi nasr ala Alloh taolo ham itoat qilmaganlarni jazolash uchun qamoqxona yaratgan. Uki jahannam. 7-dan dunyo podshohlarini bilamiz. Siyosatida ko'p ishlarini sir tutadi. Hammaga aytilavermaydi. Yopiq majlislar o'tkazishadi. Vallohi nasr ala shuning uchun Alloh taoloning ham haq molik tarzida uni borliqni boshqarishda ham maxfiy sirlari bo'lishligini tushunish kerak. Masalan, qiyomat qachonligini, kimsani ajali qachonligini, ertaga nima bo'lishini Alloh hech kimga aytmaydi. Ba'zi istisno o'rinlarda aytmasa. Valillahi g'aybus samovati val ard. Samovat va yerning g'aybi Allohniki deydi. Nima aytmaydi desa, podshohga borib shuni deyolasanmi? Yopiq majlis o'tkazayotganda nima yopiq majlis o'tkazyapsizlar? Hamma ko'rsin sizlarni majlislarda deysanmi? Hech kim unday deya olmaydi. Ha, endi ko'radiganini bor, ko'rmaydiganini bor deyiladi. Shunga o'xshab Alloh taolaning ishlarini ham odamlar ko'rib bilish kerak bo'lgani bor. Ko'rishi bilmaslik, ko'rishi bilishi kerak bo'lmagani bor. Mana u g'ayb deyiladi. 8-dan har qanday dunyodagi malik o'zini siyosatiga rozi bo'linishini, shukr qilinishini istaydi. Shunga chaqiradi. Agar shunday qilmasa, yurtdan chiqib ket, yashama meni mamlakatimda deydi. To'g'rimi? Vallohil masal ala. Alloh taolo ham xuddi shunday. Uni mamlakatida yasharkanmiz. Samosi ostida, yeri ustida ne'matini yirkanmiz. Alloh taolo bizga shunga shukr qilib, rozi bo'lib, har qanday taqdiriga rozi va shukrona tarzida uni qabul qilib yashashimizni istaydi. Norozi bo'lsak agar, uning taqdirlariga ham, uning shariatiga ham chiqib ket deydi. Yoqmasa ket. Mana shuni Alloh Rahmon surasida aytadi. In istatatum an tanfudu min aqtaris samawati wal ard fanfudu. Samovat va yerning qutbidan chiqib ketmoqchi bo'lsanglar, chiqib ketolsanglar ketinglar ham. Agar sizlarga Allohning biror taqdiri yoki shariatidagi qonunlari yoqmayotgan bo'lsa, ket. Bugun eshitasiz-ku, bu vatan yoqmayotgan bo'lsa, bor yoqadiganini tavol deydi. Xuddi shu gapni aytamiz, yoqmaydigan bo'lsa ket Allohning saltanatidan. Ketolmaydimi? Unda sabr qilib yasha. Rozi bo'lib yasha, shukr qilib yasha. Alloh seni hech qachon qiynamaydi aslida. Senga yaxshiliklarni ko'rayotgan bo'ladi. Imom Tabariy rivoyat qiladilar, Alloh aytadi: "Ya abd, illam tardo bi qodoi fahruj min tahti samai wal tamislak robban siwaya." Ey banda, agar mening qazoi qadarimga rozi bo'lmasang, samoim ostidan chiqib ket. O'zingga borib boshqa rob istab ol deydi. Tahdid bu degani shunday qilish joiz ekan degani emas, qan qo'lingdan kelamiz degani. Va yana Imom Tabariy rivoyat qilgan hadisda Alloh azizidan hadis qudsiy rivoyat qiladilar: "Man radiya falahu rido va man saqita falahu saxot." Kim rozi bo'lsa Allohning qazoi qadari shariatiga, unga ham rozi bo'linadi Alloh tomonidan. Kim norozi bo'lsa, unga ham norozilik bo'ladi Alloh tomonidan. Bu ham xuddi yuqorida aytganimizdek, bandalar o'zlarining malikligida aytadigan gaplarga o'xshaydi.
tinchgina yashasang hech kimsenga indamaydi. Agar to'g'likka sho'rlik qilib janjal chiqarsang, o'zingdan ko'r deyishadi. Ana shunga o'xshagan ma'no. 9-dan. Dunyoda har qanday malikni qonun ustuvorligi degan gapi bo'ladi. Va qonun oldida hamma barobar degan gaplari. Va u chiqargan qonunni o'zgartirish jinoyat. Unga qo'shimchalar qo'shish ruxsatsiz. Bir qismlarini olib tashlash jinoyat deyiladi. Mana konstitutsion tuzumni zo'rlik bilan o'zgartirish jinoyat deyiladi. Va illahil masal a'la. Alloh taoloning haqida ham unda shunday qilish kerakda. Allohning qonuni ham ustuvor bo'lish kerak. Va uni qonunining oldida ham shohu gado teng bo'lish kerak. Va Allohni va rasulini ruxsatsiz Allohning qonunlariga qo'shimcha qo'shib bir joyini olib tashlab, bu yog'ini olamiz, bu yog'ini olmaymiz, bu hozirga to'g'ri keladi, bu to'g'ri kelmaydi deb o'zgartirish kiritmaslik kerak. U konstitutsiyani o'zgartirish mumkin emas bo'lsa, Allohning qonunlarini, oyat hadislarini batariqala o'zgartirish mumkin emas. 10-dan. Dunyoda malik xohlagan valisini bo'shatib tashlaydi, xohlaganini olib keladi valilikka. Mana xabarlarda ishtasiz prezidentlar viloyatlar hokimlarini seni ishdan oldim, ket. Seni tayinladim, paloncha tur. Xohlagandek xil olib ketib, olib kelib yotadi. Asli ularda hikmat ham bo'lmaydi ko'pincha olib kelish, olib ketishligida. O'zining xohishiga ko'ra shunday qilishadi. Endi vallohi masallu ala Alloh esa xohlagan odamidan mulkni olib qo'yib, xohlagan odamiga mulk beradi, xohlaganini aziz, xohlaganini xor qilib qo'yadi. Hammasi esa buni hikmati bilan bo'ladi. Shuning uchun ham Oli Imron surasining 26 oyatida aytadiki: "Qulillohumma malikal mulk tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha va tu'izzu man tasha va tudillu man tasha biyadikal khayr." Ayting, Allohim sen mulkning egasisan. Har qanday podshohlar podshohisan, egalarning egasisan. Mulkni xohlaganingga berasan, xohlaganingdan sug'urib olasan. Xohlaganingni aziz qilasan, xohlaganingni xor qilasan. Yaxshilik seni qo'yingdadir. Sen har bir narsaga qodirdursan deb Alloh o'zi mana shu narsani aytib o'rgatyapti. 11-dan. Dunyoda har qanday malik xalqi unga itoatsizlik qilsa, ularni bir aqlini kirgizib qo'yish uchun ba'zi narsalarni ulardan tortib qo'yadi. Masalan, ikkita tokni uzib qo'yadi. Suvlarni, gazlarni, neftni odamlardan uzib qo'yadi. Aqli kirsin odamlarni deydi. Hozirgi zamonda masalan internetni o'chirib qo'yadi va hokazo. Endi vallohil masalul a'la Alloh taoloning haqqida batariqalo haqqi bormikan? Alloh ham bandalarni unga itoatsiz qilayotgan paytda ulardan qizg'anib emas, aqli kirsin uchun ba'zi narsalarni tortib qo'yadi. Yo'q qilib qo'ymaydi umuman o'shani ham, tortib qo'yadi. Va ba'zi narsalarini esa tortib qo'yish bilan tahdid qiladi, garchi olib qo'ymasa ham. Masalan, ba'zan yomg'ir yog'dimi qo'yadi. Oz yog'adi yo'qsa ham. Va ba'zi narsalarini tortib qo'yish bilan tahdid qiladi, qilmasa ham deganimiz, masalan, Qasos surasida. Alloh aytadiki, ayting, agar qiyomat kunigacha tun davomiy bo'lib qolsa, kunduzni sizlarga kim olib keladi deydi. Alloh shunday kunni yo'qotib qo'ysa, ya'ni yoki aksi qiyomat kunigacha kunduz bo'lib qolsa, quyosh botmay, tunni sizlarga kim olib keladi rohatlanadigan tunni? Yoki Taborak surasida. Qul araytum in asbaha ma'ukum ghawra, faman ya'tikum bima'in ma'in. Ayting, suvlaring shu yerga shimilib ketsa, kim sizlarga bu suvni olib keladi deydi. Demak, Alloh tortmaydi ko'pincha. U tortish bilan tahdid qiladi, xolos. Dunyo podshohlariga o'xshab birdan taktubidan uzib tashlamaydi uni. Lekin odamlar shunga ham chidamaydi. Alloh shu ishiga. O'shanga ham norozilik bildirib, nima gunoh qildim? Nimaga bermayapsan deb nolib yotishadi. Endi qarang, Allohni hozir mana Malik ismini ostidan qancha ma'no chiqib ketdi. Shuning uchun ham Ibn Qayyim rahimahulloh aytadilarki, Allohning bu ismi ko'p boshqa ismlarni taqozo qiladigan ism. Chunki malik bo'lish uchun ko'p qudrat kerakdi. Allohning malikligi ham uni ostiga boshqa ko'p ismlari kirib ketadi. Masalan, Aziz ismi, Jabbor, Mutakabbir, Hakam, Al-Adl, Al-Xofit, Ar-Rofi, Al-Mu'iz, Al-Muzil, Al-Azim, Al-Jalil, Al-Kabir, Al-Hasib, Al-Majid,
al-vali, al-muta'ali, al-muqsit, al-cami va hokazo. Ko'p isimlarni o'z ichiga oladigan jami ismdir. Min ummahatil asma deyiladi, ona isimlardan, ya'ni boshqa isimlarni atrofiga jamlab turadigan isimlardan. Endi mana bu gaplarni hozir biz 11 ta misol bilan tushuntirdik. Dunyo maliklarida bo'ladigan narsalar Vallahil masalul a'la batari qala Alloh taolodan bo'lish kerak dedik. Kimdir shundan bir xayol kelishi mumkin. Bu odamni Allohga o'xshatish emasmi? Unday emas. Balki kichkinagina malikchada bo'lgan narsa nimaga endi katta malikda bo'lmasligi kerak degan narsani tushuntirish. Bu Allohning o'zini uslubi bu tushuntirish. Imom Ibn Barrojan rahimahulloh o'zlanish Asmaul Husna kitobida aytadilar. Allohning sunnati shunday bir narsani taqozo qiladiki, katta narsalarni kichkina narsada ko'rsatib beradi Alloh. Misol uchun Alloh Qur'onni katta bir qarang, 30 juz Qur'onni. Kichkinagina Fotiha surasida jamlab ko'rsatib bergan uning ichidagi hamma ma'nosini. Alloh o'zini bor Asmoil husnasini o'zining Alloh ismida jamlab qo'ygan. Xuddi shunga o'xshab Alloh butun koinotni insonda jamlab ko'rsatib qo'ygan. Uni har bir a'zosida koinotdagi bir narsani ko'rsangiz bo'ladi. Masalan, ko'zni qarang. Ko'zni galaktikalardagi yulduzlar orasidagi tumanliklarga o'xshatsangiz bo'ladi. Miyani koinotni to'qimasiga o'xshatsangiz bo'ladi shakllanishligini. Va boshqa a'zolarni ham va inson ichidagi organizmlarni ham hamma a'zolarini tabiatda qarasangiz misoli bor. Yurakka o'xshagan miyolar, yurakka o'xshagan miyolar va hokazo. Demak, inson kichkina koinot. Endi ana shu insonda ko'ringan narsa koinotda ko'rinadi. Ana shunga o'xshash, shuning uchun ham tushuntiryaptilarki, Alloh taoloning ism sifatlarini tushunish uchun insonda uni qo'llab ko'rinadi. Kichkinagina senda mana shunday bo'lyaptimi? Endi Allohda batariq qolish shunday bo'lish kerak deyiladi. Buni qiyosil avlo deyiladi. Asmo husna darsining muqaddimasida aytdik. Bu Alloh taologa ishlatilishi joiz bo'lgan qiyos. Allohning mahluqqa ishlatilishi emas bu. Ya'ni qiyosi tamsil emas, misildek deyilgan ma'no emas bu. Aslida bu narsani inson kichkina koinot ekanligini Alloh o'zi Qur'onda aytadi. Zariyat surasining 20-21 oyatlarini o'qing. Alloh aytadiki: "Va fil ardi ayatul lil muqinin va fi anfusikum afala tubsirun." Yerda ishonuvchilar uchun qancha ibrat bor bo'lsa, o'z nafsinglarda ham shuncha ibrat bor, axir ko'rmaysizlarmi deydi. Yerdan insonga o'tib ketyapti mana qarang. Inson kichkina yer demak. Ibn Barojan aytadilarki, taqriban lil mu'tabirin va rahmatan lil mustabshirin, mustadillin. Bu ibrat olishni istaganlar uchun ma'noni yaqinlashtirib berish va dalil olishni istaganlarga esa Allohning bir rahmati deydilar. Shunday qilib Alloh tushuntiradi, ya'ni faqat bunda sen Allohni maxluqqa o'xshatib qo'yishdan ehtiyot bo'l dedilar. Va xuddi shuningdek, o'xshatib qo'ymaydi bu ma'noni inkor qilib, yo'q deb kofir bo'lishdan ham ehtiyot bo'l. O'xshatish ham kerak emas, o'xshatmaylikni bir yo'la inkor qilib ham kerak emas. Shuni qiyosil avlo deb ishlatilishi deyiladi. Batariqa Alloh haqida joiz bu gaplarni aytishlik ekan. Endi yana bir nuqta. Allohning malik ismiga tegishlik. Alloh o'zining malik ismini Qur'onda Al-Quddus ismi bilan birga keltirgan. Inshaalloh keyingi darsdagi o'rganadiganimiz Al-Quddus ismi o'zi. Nima uchun mana o'sha Hashr surasida Malikul Quddus deb bu ikki ism birga zikr qilinadi? Chunki insonlarda maliklik ortidan bir bo'lmag'ir ma'nolar chiqib qoladi insonda. Allohni malikligidan unaqangi bo'lmag'ir ma'no chiqmasa-da, lekin xayolga kelishi mumkin baribir o'sha. O'sha ma'noni maliklik ortidan chiqishi mumkin bo'lgan ma'noni Al-Quddus ismi to'ldirib ketadi. Bu nima edi? Insonning malikligida chiqishi mumkin bo'lgan bo'lmag'ir ma'no. Masalan, inson malik bo'lsa, qanchalik mulki kattarsa, shunchalik inson birovga uligini ortib olaveradi. O'zini ishini o'zi qilmaydigan bo'lib qoladi. Maliklarni tasavvur qiling hayotini. Hech narsani o'zi qilmaydi, ovqatni o'zi pishirmaydi, kiyim-kechagini yuvmaydi. Bozorligini o'zi qilmaydi, hech ish qilmaydi.
Hatto akromakumulloh shu darajadaki, mana mo'g'ullar podshohlarida tarixida o'rgandik. Hojat qilgandan keyin hojatini uzatmagan. Kimdir kelib paxtani namlab artib ketgan. Ana shu darajada o'zidan ketib butun ehtiyojini birovga ortib oladi. Dunyo maliki ana shunaqa bo'ladi. Endi Allohni malik deylar ekan, u unda emas dedik. Lekin ism o'xshash bo'lyapti-ku, insonni ham malik, Alloh ham malik. O'sha ismdagi o'xshashlikdan mana shu naqsa bo'lmag'ur ma'nolar chiqib qolmasin deb Alloh o'zining malik ismidan keyin Al-Quddus ismini keltiradi. Quddus degani bunaqangi aybu nuqsonlardan muqaddas. Ya'ni pok. Oliy. Inson malikligi ehtiyoj tug'dirsa, qancha malik bo'lgan sari birovga ehtiyoj ortursa, Alloh malikligi esa ehtiyojsiz, hamma narsadan behojat bo'lgan malik va barcha narsa unga hojatmand bo'lgan malik. Al-Malikul Quddus ana shuning uchun birga keladi. Pok malik dunyo podshohlariga o'xshab nopok malik emas. Keyin dunyo podshohlari mulki doim inqilob xatari ostida bo'ladi. Kimdir unga inqilob qilib olib qo'yadi. Alloh taoloning mulki esa unday inqilob qilib olib qo'yilishlikdan pokdir. Ana shu ma'noni ham Al-Malikul Quddus ismi beradi. Inqilobdan pok bo'lgan malik. Hech kim unga inqilob qila olmaydi ya'ni. Keyin dunyo podshohlarining mulki avval yo'q bo'lib, keyin quliga keladi, to'g'rimi? Allohning mulki esa unday emas. Yo'qligida ham, borligida ham hamma vaqt Allohniki. Doim sobit. Uning mulkidan hech narsani uning ruxsatisiz olib bo'lmaydi. Dunyo maliklaridan esa o'g'irlab ketsa bo'ladi. Mana bu ham Al-Malikul Quddus birga kelishlikning ma'nolaridan. Keyin dunyo podshohlari malik bo'lsa, ko'plari paskash bo'lib ketadi. Qizg'anchiq bo'lib ketadi. Malik bo'lib turib kazzob bo'lib ketadi. Ana shu yerdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomat kunida eng azobi qattiq 3 toifani aytib turib, Alloh ularga gapirmaydi, nazar ham solmaydi, ularni poklamaydi deganlar, shularning biri Malikul Kazzob. Malik bo'lib turib kazzoblik qilgan u. Ammo Allohning malikligida hech qachon bunaqangi zulm, yolg'on, odamlarga javr, bunaqangi ma'nolar bo'lmaydi. Ana shunaqangi malikligidan Alloh pokdir degan. Dunyo podshohlari ham aslida malikligi toza bo'lishini istasa, o'sha qanaqalardan pok bo'lish, fazilatli odam bo'lish kerak. Hokim Said ibn al-As Umoviylar zamonida hokimlardan bo'lgan. O'sha kishi bir kuni bir odamlar bilan majlisda o'tirgan ekanlar, keyin joriyalari oldilariga o'g'illarini olib keladi. O'g'illarining bo'ynida qimmatbaho taqinchoq bo'lgan ekan. Chaqaloqligi uchun taqib qo'yishgan, erkalatib ya'ni. Keyin o'g'illarini atrofidagilarga tutqizsalar, hamma ko'tarib-ko'tarib ushlab ajablanib, keyin bir odam shu paytda hech kim ko'rmayapti o'ylab, bolachani bo'yindagi chaqinchoqni yechib olib qo'yarkan o'g'illab yani. Buni otasi Said ibn Os ko'rib turadi, indamaydi. Qiz aylanib kelgandan keyin, o'g'il aylanib kelgandan keyin uni otasi Said ibn Os olib joriyaga qizga tutqizadi. Qiz qarasa, uni taqinchog'i yo'q. Shunda qani taqinchog'i kim oldi desa, Said ibn Os aytganki o'shanda Ahozaha man la yaruddahu man la yaruddaha va absaraha man la yanummu alayhi. Uni qaytarmaydigan odam oldi, buni esa uni nomidan chaqimchilik qilmaydigan odam ko'rdi degan ekan. Ya'ni fazilatlik, iffatlik, mayda-chuyda gaplarga parvo qilmaydigan hokim mana shunaqa bo'ladi demoqchimiz. Qul ostidagi odamlarini kamchilik nuqsonlarini odamlarga tashib yuruvchi bo'lmaydi. Uncha muncha narsani faziyat qilib kechib yuboruvchi bo'ladi. O'g'lining taqinchog'ini olib qo'yganligini ko'ryapti. U qaytarmasligini ham bilyapti. Lekin men unga chaqimchilik qilmayman deyapti. Qul ostidagi odamga. Vallohil masalul a'la. Alloh taoloning haqqidan batariqalo Allohning malikligi ana shunaqangi muqaddas malikligi. Odamlarga Alloh malikman deb ularga zulm qilmaydi. Ulardan narsasini olib qo'ymaydi, olib qo'yib keyin ularga minnat qilmaydi. Yoki odamlarni birovga chaqirib bermaydi Alloh. Sittir, buni hali yana Allohning Sittir ismini tafsirda ham o'tamiz. Yopadi qancha ayb nuqsonlarini. Malik ana shunaqa bo'ladi, kovlab yuruvchi bo'lmaydi. Endi mana bu Allohning Al-Malik ismini ma'nosini tushundik birinchi bo'limda. Ikkinchi bo'limda buni borliqdagi ta'sirlarini, undan nimalar ma'nolar kelib chiqishligini tushundik. Endi 3-bo'limga o'tamiz. Bandaning nasibasi nima bo'lsin?
va bu ismdan banda qanday qilib xulqlanish kerak va qanday qilib bu ism bilan ibodat qilishimiz kerak? Birinchisi, bandaning nasibasi bu ismidan Allohni banda o'zini mamluk deb bilish kerak. Chunki bolg'ida yo malik bor, yo mamluk bor. Uchinchi toifa yo'q. Hammamiz o'sha malikning mamlukimiz. Mamluki degani qul ostidagi mulki qulimiz. Bundan nima ma'no chiqadi? Bundan bugungi demokratlar o'z boshimchalarga raddiya chiqadi. Ya'ni menimcha shaxsiy istagim, shaxsiy huquqim, meni shaxsiy erkinligim, xohlaganimdek yashayman, men hurman, bilganimni qilaman, hech kim menga xo'ja emas, o'zim javob beraman. Bunaqa gaplar hammasi yo'qolish kerak. Sen mamluksan sen. Malik emassan sen. Allohning mulki ostidamizsan, hech qachon bu gaplar bo'lmaydi. Shunchidan Ibn Barrojon rahimahulloh aytadilar, sen agar o'zingni abid deb bilsang, ya'ni Allohning quli deb, mulki ostidagi mamluk deb bilsang, Allohning malik ismini haqiqiy iymon keltirgan bo'lsang, sen da'volardan or qilishing kerak dedilar. Da'volardan degani ana shu, men meniki, men sabab, men hukmronligimda, men uchun bo'ldi degan da'volarni qilmasliging kerak dedilar. Shuning uchun ham ahli tasavvuf va ahli tauhid ulamolar aytishadiki, tauhidning haqiqati nima desa, isqotul ya'at. Tauhidning haqiqati yo'larni tushirish. Yo'lar degani arab tilida ya men degani. Tauhidning haqiqati men degan gapni yig'ishtirib qo'yish. Men unday qila olaman, menimcha unday. Men istasam bo'ladi, men istamasam bo'lmaydi. Men sabab, men bo'lmaganimda bo'lmasdi degan gaplar hammasi tauhidga zid bu. Sen mamluk bo'lsang, asqitil ya'at deyiladi. Yo'larni yo'qot, ya'ni mendan. Man mansalaman. Xuddi shuningdek, agar sen o'zingni haqiqiy mamluk deb bilsang, Allohning qazo-i qadariga e'tiroz bildirib, nega bunday? Unday bo'lsa bo'lmasmidi? Bunaqa bo'lish yaxshiroqdi-ku degan gaplarni qilma. Halla, laula degan gaplar bular arab tilida. Chunki bular ham Allohning qazo-i qadariga e'tiroz yoki Allohning shariatiga e'tiroz. Alloh taolo aytadiki, "Fala va robbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt." Odamlar mu'min bo'lmaydi, toki o'rtalarida chiqqan nizoda sizni hakim qilmaguncha. So'ngra siz ular o'rtasida chiqargan hukmingizdan ko'nglida g'ashlik topmasligi kerak degan. Nega axir degan gap Allohning malik ismiga iymon keltirgan odamdan chiqmaydi. Ikkinchi ma'no, biz Allohning malik ismidan olayotganimiz o'zimizga kerakligi, ya'ni Allohgagina iltijo qilamiz, undangina so'raymiz, ungagina yolvoramiz, undan panoh so'raymiz, undan madad. Hamma narsalarda undiga murojaat qilib olamiz, chunki butun borliqning haqiqiy egasi o'sha. Har qanday odam bir narsa so'ramoqchi bo'lsa, birinchi kimniki bu deydi, to'g'rimi? Egasi qayerda, egasini topaylik deydi. Keyin egasidan so'raydi borib. Ana shunga o'xshab, Alloh taoloni ham o'zidan so'rash kerak. Unga o'rtaga boshqani sherik qilmaslik kerak, vosita qilmaslik kerak. Oddiy bir inson bozorga borsa, bir do'konchiga o'xshamagan odam tursa, egasini chaqir, egasi bilan gaplashaylik deydi. O'zi bilan to'g'ridan to'g'ri. Endi nima uchun Alloh bilan muloqot qilishdi odamlar? O'rtaga birovni kirgizadimi? Alloh o'zi yetmaydimi? Allohni o'zigacha yoki yetolmaydi deb o'ylaydimi? Alloh nima eshitmaydi, ko'rmaydi deb o'ylaydimi? Bilmayapti deb o'ylaydimi? Bular hammasi Allohning ism sifatlarida bu odamda nuqson bor degani. Ya'ni o'shalarga iymon keltirishlikda ana shuning uchun ham to'g'ridan to'g'ri o'ziga murojaat qilish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuning uchun hadisda fa'ida salta fas'alillah dedilar. So'rasang Allohdan so'ra. Shuning uchun ham e'tibor bering. Alloh mulkni o'zidan so'rash asnosida zikr qiladi. Zumar surasini o'qing. Zalikumullohu robbukum lahul mulk la ilaha illahu fa anna tusrifun. Ana o'sha robbinglar Allohku, axir mulk uniki. Undan o'ziga haq ma'bud yo'q. Sizlar esa qayerga qarab burib qo'yilyapsizlar. Ya'ni haqiqiy narsalarning egasi turib, sizlar kimlardan so'rab yuribsizlar? Madad ber, yordam ber. Malikdan so'ra deyapti. Endi mu'min modamiki malikdangina so'rash kerak. Shuning uchun endi inson o'zini qo'lidagi narsadan ko'ra Allohning qo'lidagi narsaga ishonchliroq bo'lishligi kerak. Chunki sizning qo'lingizda tursa, egasining qo'lida emas hech narsa. Allohda tursa, u egasining qo'lida degan. Buni tushunish uchun bir misol aytaman. Bugun har qanday millionerlar trillion trillion dollar pul bor deyilgan, milliard milliard
mablag'i bor degan odamlar. O'sha pullarni o'zini qo'lda ushlab yuramiz. Aksariyat qo'lda qarasiz bir sum ham bo'lmaydi. Hammasi o'zi bankda hisob raqamida turadi. Nima uchun? Chunki o'zini qo'lida turishiga ishonmaydi. U bankni qo'riqlashini himoyasida turishiga o'zidan ko'ra ishonadi. Va xohlagan paytda ola olaman-ku borib deb shunchidan o'shani hisobiga o'tkazib qo'yadi bankda ya'ni. Endi vaillahi masalalar deyapmiz. Alloh haqiqiy malikmi? Mulk uni qo'lida turganligiga va biz so'rasak berishiga biz batariqalo ishonishimiz kerak. Mana bu hisob raqamidan xohlagan paytda olsa bo'lishiga milliarderlar ishongandan ko'ra. Shundan chiqadiki, asl dunyoda milliarder kim? Allohdan so'rasam beradi degan odam. Chunki u eshik ochiqligini biladi. Narsalar haqiqiy egasida turganligini biladi, uzoy bo'lmasligini. Haqiqiy milliarder odam, boy odam Allohdan so'rasam Alloh beradi degan odam. Garchi qo'lda bir sum yo'q bo'lsa ham. Shunchidan ahli tasavvuf aytadi, bu gap sal xunuk eshitilishi mumkin, lekin ma'nosi to'g'ri hozir tushuntiramiz. A'zomu muluki dunya man malakalloh. Dunyo podshohlarining eng buyuki Allohni egallaganlar. Ana shular haqiqiy podshoh deydi. Xunuk eshitilish mumkin deganimiz mana shu Allohni egallash degan gap. Buni ma'nosi Allohda deb bilgan odamlar butun mulk degani. Alloh bilan birgalik, Allohdan so'rash xislatini egallaganlar. Ana shular aslida eng haqiqiy badavlat mulk odamlardirlar. Shuni tushunish uchun bir qissani keltiramiz. Podshohni egallasangiz, hamma narsani egallagan bo'lishni tushunasiz shundan. Qadimda bir podshoh bor ekan. Uni bir qancha ayollari, joriyalari bo'lgan. Va shularning ichidan birini o'zgacha yaxshi ko'rib oldida ko'proq shuni olib o'tirgan ekan. Qolganlar bunga rashk kelib, unga oxiri murojaat qilishgan. Nimaga siz o'shani faqat o'zingizga yaqinroq olyapsiz? Biz ham unga o'xshagan ayollar yoki joriyalarimiz deyishganda, bu bir sinov o'tkazgan shu ayollar va joriyalarga. Xazinaga olib tushib, hamma ayol joriyalarni xazinaga kirgizib o'rgan ekanda, kim qo'lini nimaga qo'ysa, uniki o'sha narsa. Tilla kumushlar, javharlar olaversin degan. Buni endi ijozatni eshitgan ayollar, joriyalar ko'z ochlik qilib, hammasi o'zini kim nimaga urgan qismlab-qismlab olishgan. Keyin qarasa, aragi yaxshi ko'rgan joriyasi hech narsaga tegmay o'tiribdimiş. Unga aytgan, "Sen nimaga ana ayollarga qo'shilib, hech narsani olmayapsan?" Ayollar ham ajablanib qolgan, "Bu nimaga hech qaysisini olmayapti rostdan?" Shunda haligi joriya podshohga o'sha mahbub bo'lgan joriya aytgan ekanki, "Men nimaga qo'limni qo'ysam, o'sha meniki degan gapingizga turasizmi?" degan. Podshoh, "Ha, men o'zim aytdim, shu va'dada turaman" degan. Shunda joriya borib podshohning qo'liga qo'lini qo'ygan ekan. "Menga mana shu kifoya" degan. Chunki podshohni egallagan uni xazinasini batariqalo egallaydimi? Ayollar ana shunda tushungan ekan. Nima uchun bu podshoh bu joriyasini ko'p yaxshi ko'radi? Chunki unda mana shunaqa farosat bor. Podshohni egallaydi u orqali hamma narsani egallaydi. Ana ularda esa o'sha farosat bo'lmadi. Endi bundan aytmoqchimizki, vallohil masal a'la deb siz ham Allohni egallang, ya'ni Alloh bilan bog'laning, undan so'rang, unga ishoning, qolgan hamma narsani egallagan bo'lasiz. Qolgan narsalar yo'qligi sizga hech ham zarar qilmaydi. Kim Alloh bilan bo'lsa, hamma narsa u bilan bor va kim Alloh bilan bo'lmasa, hech narsa yo'q unda. Garchi u o'zicha hamma narsani bor deb o'ylasa ham. Yana shunga o'xshagan bir hikoya. Shaqiqul Balxiy degan katta zohid olim inson bo'lgan tarixda. Shu kishi aslida avvalda posiq odam bo'lgan. Tavba qilishlarini o'zlari aytib berganlar. Qanday tavba qildi? Men bir kuni bir g'ulomni, ya'ni qulni ko'rib qoldim. Qahatchilik zamoni edi u paytlarda. Hamma g'amgin siqilib yurardi, yeyishga ichishga narsa yo'qligidan o'ylanib. U qul bo'lsa, xursand, chaqchaq otib, xursand bo'lib odamlar bilan hazillashib yurardi. Men keyin unga aytdim, "Voy sen nimaga bunchalik xursandsan? Hamma xafa, o'ylanib, g'amga botib yurgan bo'lsa, ko'rmayapsanmi odamlarning ahvolini? Nimaga kulib yuribsan sen?" degan. Haligi qul aytgan ekanki, "Men nimaga xafa bo'lay? Axir meni xojam bir qishloqning kattasi, raisi. O'sha qishloqning xazinalari xojamning qo'lida meni" degan. "Men nimaga xafa bo'lishim kerak? Xohlagan paytda olaveramiz o'zingdan" deydi. Shaqiqul Balxiy aytadilarki, "Shu gapni eshitganimdan meni miyamga ta'sir qildi aqlimga" deydilar. Bu qul hozir o'zining o'sha o'ziga o'xshagan u ham bir Allohning quli bo'lgan.
hojasini qo'lida bitta qishloq borligidan shunchalik xotirjam. Modam men hojamni qo'ldamanmi, qishloq hojamnikimi, bizga hech narsa bo'lmaydi deb ishonyapti. Endi biz Allohning qulimiz. Butun borliq arshga chiqdik. Arshdan farshgacha hamma narsa Allohning qo'lida bo'lsa, biz nimaga och qolib ketamiz, o'lib qolamiz deb xavotirlanishimiz kerak. Malikul mulk Rabbimiz bo'lsa deb shundan meni aqlim kirdi, tavba qildim deganlar. Yana shunga o'xshash bir qissada keladi. Ba'zi amirlar, ba'zi oriflarga aytgan ekan, valiyullohlarga. Mendan nima hojatingiz bo'lsa so'rang deganda, u haligi valiyulloh aytgan ekanki, siz menga qayerdan bu gapni gapira olyapsiz? Holbuki siz o'zi meni ikki qulimning qulisiz degan. Meni ikki qulimning qulisiz. Menga kelib xohlaganini so'radingiz. Podshoh ajablanib, kim edi u seni ikki quling? Men ularni qulman. Avliyo aytgan ekanki, mening ikki qulim bor. Biri xirs, biri havoi nafs. Men ularni yengib, o'zimga ularni qul qilib olganman. Istaganimdek qilib boshqaraman xirsimni va havoi nafsimni. Siz bo'lsa degan amirga aytyapti. O'sha ikkalasining qulisiz. Chunki podshohlar odatda shu xirs bilan havoi nafsni quli bo'ladi-da, ya'ni. Shuning uchun ham siz meni qulimning qulisiz. Menga qanday ham ta'bim bajaraladi. Demak, haqiqiy podshoh kim dunyoda desan shuni bilasizki, haqiqiy podshoh nafsini egallagan odam. Ularki ulamolar va zohidlar ana shular haqiqiy hamma narsaning egasi. Chunki Allohdan nimani so'rasa, Alloh ularga beradi. Shuning uchun ham Yusuf alayhisalomning so'zlari bor Qur'onda. Robbi qad ataytani minal mulk. Ey Robbim, menga mulk berding degan oyat. Shuning bir tafsirida ulamolar aytishadiki, ya'ni nafsimga molik qilding meni. Yusuf alayhisalom faqat Misr podshohliklarini nazarda tutganlari yo'q. Balki o'sha Misr podshohligi u kishiga qachon berildi? U kishi nafsiga podshoh bo'lib, ayol o'ziga chaqirganda bosh tortganlaridan. Malika nafsa, summa malaka Misr. Avval o'z nafslariga molik bo'ldilar, so'ngra Misrga molik bo'ldilar. Bugun mana buni ham ummatga aytamiz. Hammaga podshohlikni, ummatga bir boshliqni istab yurgan odamlarga, odamlar o'z nafsiga molik bo'lsin, keyin o'zidan Alloh ularni ummatlarga molik qiladi. Yana bir orif kishidan rivoyat qilinadi. Kun malikan fid dunya takun malikan fil oxira degan ekan. Sen dunyoda malik bo'lgin, oxiratda ham malik bo'lasan. U kishidan so'rashgan, qanday qilib dunyoda malik bo'laman desa, zohid bo'lsang degan. Dunyoda malik bo'lsan, shundan keyin oxiratda ham malik bo'lasan. Xullas, mana bu ikkinchi ma'no bo'ldi biz Allohning malik ismi bilan nasibalanishimizdagi. Undan so'raymiz, unga murojaat qilamiz, nafsimizni egallaymiz, boshqaramiz endi. Uchinchi ma'no Allohning malik ismidan xulqlanishligimizda. Agar biz ham odamlarga 3-4 ta odamgami, bir kattaroq jamoatgami bosh bo'lsak, bu hayotdagi hamma sohalarda ham hamma odam o'zi boshliq bo'ladi, oilaga boshliq bo'ladi. Qo'l ostidagilardan maslahat so'rab ish qiladi. Malik zot. Chunki Alloh garchi hech qanday maslahatga muhtoj bo'lmasa-da, hech kimni oldidan o'tib qo'yishga Alloh muhtoj bo'lmasa-da, lekin odamni yaratayotganda Alloh farishtalarga shuni aytib qo'ygan. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Men yerda bir xalifa yaratmoqchiman deb. Alloh hech kimga hisobot berishga majbur emas aslida, maslahat ham olishga majbur emas. Ehtiyoj ham yo'q. Lekin buni o'rgatdiki bandalarga, o'sha yerdagi malik bo'lish kerak bo'lgan insonga, sen ham endi 4 ta odamga malik bo'lgan kishi bo'lib, bosatib tursang bilmay qolma. Hech kim gapiga kirmaydigan bo'lib, atrofingdagi odamlardan maslahat so'rab ish qilasan, chunki men seni yaratayotganda sendan afzal yoki o'sha bir qavliga ko'ra sendan afzal bo'lgan maloikalarga aytganman seni yaratish haqida. Maloika insondan afzalmi, inson maloikadan afzalmi, ixtilof bor-da, ya'ni shuning shunday deyapti. Muhimi Alloh insonni yaratishda maloikalarga aytgan shunday deb. Inson yaratyapman deb. 4-chidan inson agar dunyoda malik bo'lsa va o'zi qul ostidagilarga ega bo'lsa, Alloh malikligidek, Alloh malikligida af etuvchi, kechiruvchi bo'lganidek, u ham kechiruvchi bo'lishligi. Mana bu ham Allohning malik ismidan xulqlanish. Alloh malik bo'lib zulm qilmaydi dedik. Af etadi, kechiradi. Xuddi shunday bo'lish kerak. Inson ham malik bo'lsa, af etishi, zulm qilmasligi, kechirishligi kerak. 5-chi ma'no buni Qurtubiy rahmatullohi aytganlar.
Allah malik iken, dünyada hem insanını halife kılıp çürgen iken, Müslümanlar uzların başları gibi de malik, imam tayinleşleri vacib olan dediler. Bana Talut olan Calut kıssası da Ban İsrail peygamberden borup uzları gibi patçak malik soruydu. İbi aslanan malikken Ban İsrail'i kettalar şunu dedi işaret. Biz gibi bir patçak cunatin. Şundan çıkardı ki malik ismige imam kilitirgen Müslümanlar uzları gibi de malik dünyada kılış gerek. Bu Allah kişiyle girgenemez. Uzu Allah şunge buyurgen başlık kılış dedik ki. Şunu bilgen sahabeler Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatlardan keyin tez de Abu Bakr radıyallahu anhu'nu malik yani halife kıldılar. Hal Rasulullah kabrine koyulmasılardı. İmam Kurtubi rahmetullahi dediler. Bu malik tayinlash ümmet üstü vacibligiga hiç kimse ihtilaf qilmagan. Fakat asam degan bir kişi ihtilaf qilgan, u şeriyetten asam iken de şunun için ihtilaf qildi dediler. Asam degani kar degani de aslında. İmam Kurtubi uşağının köyü yaptılar. O kar mı demek? Çünkü dayılarda işitmedi mi bu malik tayinleş, vacibmez dedi degenler. Buna içimizin sebebi bugün uzunca Allah'ın isimlerine imam kilitlediğimiz buyurken kaç adamlar var ki Müslümanlar dinli siyasetki araylaştırmak demek gerek dini adam başlık buluş gereğmez diye buyuradı. Yani şunları ki raddiye kılığı eti yapmaz. Allah'ın malik ismini imam kilitirgen malik buluş gereği geliyor dedi. Halk ise onun etap kılışlığı gerek. Mekar o Allah'ın kitabı bilen adamlarda başkarsın. Oltinchidan, inson dunyoda o'zining malikiga birov agar tajovuz qilsa, inqilob qilsa yoki unga haqorat qilsa, u bilan mulkini talashsa, xayrligi kelganidek Alloh taologa ham birov shunaqa qilib tuhmat qilsa, u bilan mulkini talashib, men podshohman, men ham xudoman desa yoki Allohning hukmi bilan boshqarishga qarshi qilib boshqarsa unga mu'min odamni, Allohning malik ismiga iymon keltirgan odamni g'ayrligi kelish kerak. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda, hayotda qarasangiz, ba'zi odamlar podshohini haqoratlab qo'ysangiz, qanday alam kelib sizga talashib tortishib yotadi. Til tegirma meni podshohimga deb himoya qilib yotadi. Allohning malik deb iymon keltirgan odam ham Alloh azza va jallaga qilinayotgan tuhmatlar, uni shariatiga qilinayotgan kurashlar, qonunlarga qilinayotgan urushlar, mana shu narsalarga shunday joni kuyib g'ayrligi kelib himoya qilish kerak. Tog'utlarni murudlar ularni himoya qilayotgandek. Garchi Alloh himoyaga muhtoj bo'lmasa-da, lekin o'zimiz uchun. Yana bir ma'nosi. Bu 7-chisi desek ham bo'ladi, Allohning bu ismidan xulqlanishligimizda. Butun mulk Allohniki deb biladi va bir butun deb biladi. Xuddiki insonni mana bir butun jasadi bor, a'zolari har xil bo'lsa ham uni bitta miya boshqaradi, to'g'rimi? Allohni ham saltanat ana shunday bir butun, uni faqat Alloh boshqaradi degan e'tiqod insonga kirish kerak. Buning foydasi shundaki, bu bizniki, bu palonlarniki degan gap bo'lmaydi. Allohga shirik qilib boshqa narsalarga nisbat berish yoki yer yuzida ham saltanatlarni bo'lishtirib olish, bu yog'i o'zbeklarniki, bu yog'i qirg'izlarniki deb va hokazo boshqa millatlar, arabniki, ajamniki ana shunaqa qilib bo'lishtirish bo'lmaydi. Bitta jasadni bo'lib bo'lmaydi-ku. Bitta miya tomonidan boshqariladi. Xuddi shunday bir butun koinotni ham ichidagi mahluqotlarni ham bo'lib ajratib bu yoq bu yoqqa deb bo'lmaydi. Hammasini Alloh boshqaradi. Endi oxirgi mavzu Alloh taoloning bu ismlari bilan duo qilish. Duo il mas'ala deyiladi. Allohning malik ismi bilan duo qilish birinchisi buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari ko'p duo qilganlar. Masalan, vitr namozidan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Subhanal Malikul Quddus deb 3 marta aytadilar ovozlarini ko'tarib. Bundan boshqa o'rinlarda ham kelgan. Ammo Allohning Malik ismi bilan ibodat qilish esa buni Fotiha surasida mana ibodat qilamiz. Malik yawmiddin. Ammo Allohning Malik ismi bilan ibodat qilish bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr radhiyallohu anhu ga o'rgatgan duolarda keladi. U kishi menga bir duo o'rgating deganlarida Rasululloh aytadilar, mana bu zikrni ayt. Ertalab va kechqurun va to'shakka yotayotgan paytingda Allohumma alimal g'ayb va shahada fatiras samawati val ard robba kulli shay'in va malikaha ashhadu an la ilaha illalloh illa ant a'uzu bika min sharri nafsi va min sharri shaytoni va shirkihi deb mana shu zikrni ayt deganlar. Mana shunda malik ismi bilan panohlanishlikda, malik ismi bilan duo qilishda o'rgatganlar.
Tongi tungi zikrlarda ham asbahna va asbahal mulku lillah, amsayna amsal mulku lillah deb aytamiz mana. Allohning mulk ismi bilan ibodat qilamiz Alloh taologa. Ammo malikul mulk ismi bilan duo qilishni Allohning o'zi o'rgatdi Qur'onda. Qul illohumma malikal mulk deb Ali Imron surasida buni ham yuqorida o'tdik. Xo'p, shundek Allohni malik ismi bilan yana ibodat qilish Allohdan oxiratda mulk so'raymiz. Dunyoda mulk so'rab olinadigan narsa emas. Garchi Sulaymon alayhissalom habli mulkan menga bir mulk ber degan bo'lsalar-da endi u kishi loyiq. Lekin bizga o'xshagan odamlar mulkka loyiqmizmi, noloyiqmizmi Alloh biladi. Biz uni so'ra olmaymiz o'zimizga. Allohning huzurida jannatda Allohdan mulk so'raymiz. Chunki Alloh jannat haqida aytadi: "Va idza ra'ayta thamma ra'ayta na'iman va mulkan kabira." Inson surasining 20-oyatida. Agar u yoqni bir ko'rsang edi, shunday ne'matni va katta mulkni ko'rarding dedi. Ana shu yerda Allohdan mulk so'raymiz. Ey Robbim, bizga ana shu jannatdagi mulkin kabirdan mulk ber. Chunki jannatdagi mulkin kabir shunaqangi darajada kabir mulkki, eng kichkina darajadagi odamga dunyo podshohlarining 10 barobar mulki beriladi. Haqiqatan mulkin kabir mana bu. Va yana Allohning ismlari bilan ibodat qilish ko'rinishlaridan biri mana shu isimlarni abd qo'shib o'zimizga ism qilamiz. Masalan, Abdul Malik. Abdul Malik. Abdul Malik isimlarini qo'yish joiz. Ammo Abdul Malikul Mulk ismi bu hech uchratilmagan ism. Buni chunki o'zi Allohning ismi ismi emas degan ixtilof bo'ldi dedik, Malikul Mulkni. Agar Allohning ismi deyilsa, buni ham qo'yishda zarari yo'q. Faqat juda ham uzun bir ism, undan ko'ra Abdul Malik yoki Abdul Malik yoki Abdul Malik isimlarini qo'ysa ham o'sha ma'noni beradi, ya'ni. Mana shunday qilib, mana imkon qadar Allohni Al-Malik ismini ma'nosini Alloh qodir qilgancha tushuntirdik. Va keyin bu isimlar o'rtasidagi farqlarni tushuntirdik. Va bu isimlardan borliqda nimalar kelib chiqishligini, Alloh Malik ismi orqali nimalar qilishligini tushuntirdik. Butun borliqni boshqarar ekan va undan bizni olayotgan nasibamiz nima ekan Malik ismidan uni tushuntirdik. Va bu Malik ismiga qanday qilib ibodat qilar ekanmiz, orqalik so'rab, u orqalik zikr qilib ularni tushuntirdik va orqalik ismlar qo'yar ekanmiz. Endi yuqorida aytganimizdek, keyingi darsda inshaalloh Allohning Al-Quddus ismini sharhlaymiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Alloh a'lam.